بزا بره بهتره، هر طوری بگذره، هر گویی چش نده، بی خودی تو کش نده، بذار بره هر جا میخواد. Asad aka, nima ish qilasiz? Keyin shu har doimgidek sekret bo'la qolsin. Manga qiziqda, ayta qoling. 6-mikrorayondagi Евромойка 3-5, uni atrofidagi magazinlar hammasi menga qarashdi. Voy, zo'r-ku, biznesmenmisiz? Shunaqa. Mani ham dadam biznesmenlar. Yaqinda menga mashina sovg'a qildilar. A, yo'q, e, zo'r-ku. O'rtoq, mani yigitim boru, biz o'ylagan inson emas ekan. Yo'q, qanaqa odam ekan? U juda boy, ko'p bizneslari bor ekan. Yo'q, qarmoqqa oltin balig'ini Ha, 6-mikrorayondagi Евромойка 3-5 bor-ku, yamuniki ekan. Unda har kun mashinamiz tekinga yurdirar ekanmizda. Ha, lekin men unga mashinam bor dedim. Ammo muammosi yo'q, yur, mani mashinamda boramiz. Давай. Boshlig'ingni chaqirib yubor. Qaysi boshlig'i? Asad akamlarnida. Asad akangiz? Og'ir mashina yotgan bolami?